Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'rtoqlar, mana bo'lib to'lashga kreditga smeshka chiqaryapmiz. Aka, siz familiyangizni aytavering. Bilmayman, kulma, bor o'sha yoqqa. Tilxatda bu akajon, endi nomimizga qoladi, ana shu postga qarab, shu bachadan qarzim bor edi. Aka, bo'lsa qayta qayta qo'yaveraman. Ism familiyangiz nima, akajon? Mirzabek. Mirzabek, ismingizni ayting. Mirzabek deb aka. Familiya. Muhammadiyev. Yilingizni ayting. 98. Отчество. Ulug'bek o'g'li. Qayerdansiz? Yakkabog'dan. Yakkabog'dan. Xudo xohlasa nechi pul nomimizga ildirib qo'yaylik? Simichkada. Bilmasam. 10 minglik beraman aka, 10 minglik simichka telefon ketdi aka, bo'ladimi? Necha yilga pul ishlashgan? Akajon, 10 minglik simichka tabaq bilan tabaq bo'ladi. Akajon, ana shu pulni 20 guncha postga qo'yaveraman aka, bo'ladimi? O'zimni Instagramga. 10 minglik beraman, mana ketdi buyog'i. Necha oyga bo'lib berish? Xayolga kelgan payt bersangiz bo'lib ko'rib qo'ygan payt. Ko'rdingizmi, mana akajon? 10 minglik simichka yaxshi kunlar. Eshiga bilasizmi? Albatta. Ko'pkari kelsam beraman. Yetti desangiz, yetti bersangiz ham bo'ladi. 2027 bersangiz ham farq bo'ldi. Postga o'chirib beraman bergan payt. Akajon, mana o'rtoqlar, реально hazil emas, biz beraveramiz ana shunday. Bizda bemaqsad, farqi yo'q bizga. Ketgan ketgan. Aka, 5 minglik bering bo'lmasa. Nima bo'ladi sizga? Dilorov Sizga tilxat olish kerak. 10 mingga ham berasizmi? Ha? 10 mingga ham. Ha, bo'l, bo'l. Har o'xshatim kamir Yo'q, chiroyli. buvajon, 10 mingga siz tayyor emassiz, buvajon. Yo'q. Hali chidayman. Hali chidaysiz. Buvajon. 10 mingga tabaqasi qo'shandasi qo'yaverasiz, bo'lisi oshna qarindosh urug' bojalar hamseraga. Bo'ldi.